Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Koreya Respublikasida vaqtincha mehnat faoliyatini amalga oshirish uchun bo'lib o'tayotgan imtihonlar bo'yicha yurtdoshlarimizdan ko'plab savollar kelib tushmoqda. Bugungi brifingda ushbu savollarga javob beramiz. Demak, Koreya Respublikasida vaqtincha mehnat faoliyatini amalga oshirish uchun 2022 yil 2 iyundan 15 iyulgacha o'tkazilgan epistopik test imtihonida ro'yxatdan o'tgan jami 15210 nafar nomzodning 13294 nafari ishtirok etgan. Testdan o'tish balli 67.5 balni tashkil etib, undan jami 2224 nafar fuqaro muvaffaqiyatli o'tgan. Koreya Respublikasi inson resurslarini rivojlantirish xizmati tahlillariga ko'ra, muvaffaqiyatli o'tgan 2224 nafar fuqaroning 28% 90 baldan 100 balgacha, ya'ni yuqori ball, 56% 87 baldan 72 balgacha, 15% ise 67 baldan 70 balgacha ko'rsatkich bilan imtihondan o'tgan. Nomzodlarning 11070 nafari yoki 83% 67.5 baldan past natija qayd etgani sababli imtihondan o'tolmagan. İmtihondan o'tolmagan nomzodlarning 88% 50 baldan ham past natija qayd etgan. Tahlillar shuni ko'rsatadiki, nomzodlarning aksariyat qismi, ya'ni 83%dan ko'prog'i koreys tili bo'yicha yetarli bilimga ega bo'lmaganligi sababli test imtihonidan o'tolmagan. Yuqoridagilarni inobatga olib, Koreya Respublikasida vaqtincha mehnat faoliyatini amalga oshirish istagida bo'lgan yurtdoshlarimizga koreys tilini mukammal o'rgangan holda test imtihonida ishtirok etishlarini tavsiya qilamiz. Demak, test imtihonidan muvaffaqiyatli o'tganlar uchun 2022 yil 16, 17 va 18 avgust kunlari, ya'ni ertadan boshlab Toshkent shahri Yashnobod tumani Ishga Marhamat Mola markazi binosida malaka imtihoni bo'lib o'tadi. Imtihonda nomzodlardan fuqarolik va xorijga chiqish pasporti, shaxsiy ma'lumotlari to'g'risidagi anketa so'raladi. Eslatib o'tamiz, xorijga chiqish pasportini olib kelmagan, belgilangan sana va kech qolgan fuqarolar imtihonga kiritilmaydi. Belgilangan vaqtdan 1 soat oldin ko'rsatilgan manzilga yetib kelish va ro'yxatdan o'tish shart. Inson resurslarini rivojlantirish xizmati shartlariga ko'ra takror yoki qayta apellyatsiya malaka imtihoni o'tkazilmaydi. Imtihonda elektron vositalar, jumladan mobil telefon, elektron soat, shpargalka va shu kabilardan foydalanish qat'iyan man etiladi. Inson resurslarini rivojlantirish xizmati talablariga muvofiq imtihon qoidalarini buzgan nomzodlarning test natijalari bekor qilinadi va keyingi testlarda qatnashish uchun 3 yil muddatga cheklov qo'yiladi. Fursatdan foydalanib, yurtdoshlarimizni imtihon jarayonlarida hamda Koreya Respublikasiga ishga ketish uchun turli vositachilarga ishonmaslikka, firibgarlik qurboniga aylanib qolmaslikka chaqiramiz. Muammo va kamchiliklar yuzaga kelgan Tashqi mehnat migratsiyasi agentligiga 71-202-33-55 telefon raqami orqali murojaat qilishingiz mumkin. Hurmatli yurtdoshlar, bugungi brifingda bermoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.